Nazokat Tayirovna RT degan profildan Assalomu alaykum. Mo'mina ayollar uyda o'tirish kerakligi haqida ma'ruzalar eshitamiz. Stomatolog kasbi bor ayol ham uyda o'tirishi afzalmi yoki ishlasi joizmi debdilar. Ayollarni uyda o'tirishi afzalligi ularni tashqarida xor bo'lib qolishligidan qutultirish ma'nosida afzal. Masalan, og'ir ishlarda, qiyinchilik masalalarida mahram uni himoya qilmaydigan, juda ko'p noqulayliklar tug'ilishi mumkin masalalarda ayolni muhofaza qilib, uyda o'tkazib, bola tarbiyasiga yo'naltirib, uni tashqaridagi zarurat ishlarini erkaklar qilishligi afzal deyiladi. Lekin bu degani ayollarni mutlaqo ishlashi joiz emas degani emas. Ayollar o'zlariga munosib bo'lgan ishlarda, xossatan stomatologiya, tish masalasida ayolingizni tishi og'rib qolsa kimga oborasiz? Hamma ayollar uyda o'tiraversa kimga oboramiz? Ayol doktorga oboramiz. Ayol doktor shu bizni ayolimizni tishi og'rib qolsa ko'rishi kerak. Bu farzi kifoya. Ayollar bunaqa masalalarda ayollarni tishini davolash masalasida stomatologiyada o'qisa, o'rgansa, ish ochsa bu farzi kifoyani amalga oshirayotgan bo'ladi. Bizni ayollarimizning ummatning ayollarini ehtiyojlarini qondirayotgan bo'ladi. Bu katta ish bu. Ayolga tegishli bo'lgan ishlarda albatta ishlashligi joiz. Ba'zan afzal bo'ladi, ba'zan farz bo'ladi, yuqorida aytganimizdek. Holatga ko'ra, sharoitga ko'ra bunaqa narsalar baholanadi. وانتشت روحي.